sul muzokaralarining birinchi bosqichi bo'lib o'tgandan sanoqli kunlar o'tar ekan, ikkinchi bosqichi bo'lib o'tish makoni va tarixi borasida tashvishlar yuzaga chiqmoqda. Afg'oniston milliy yarashuv oliy kengashi boshlig'i Abdulla Abdulloh bunga javoban muzokaralar belgilangan vaqtda bo'lib o'tishga ishonch bildirdi. Lekin Abdulloh janoblari makoni borasida hech narsa aytmay, bu xususda bahs olib borilishi kerakligini ta'kidladi. O'zbekiston, Olmon va Norvey muzokaralarining ikkinchi bosqich uchun taklif etilgan variantlardir. Bundan bir necha kun oldin Afg'oniston Jamhur raisi Muhammad Ashrafxani muzokaralarning kelgusi bosqichi Afg'oniston hududida o'tkazilishi kerakligini ta'kidlagandi. Albatta, hayot Afg'onistonga qaytib kelar ekan, bu masala bugun parlamentdan jiddiy bahsga olindi va millat vakillari Afg'oniston davlatining muzokara olib boruvchi hayati yutuqsiz qaytib kelganini aytdilar. Shu bois Bulesijirga boshlig'i kelasi hafta hayat boshlig'i bu xususda javob berish uchun parlamentga chaqirilishi kerakligini urg'iladi. Lekin ikki tomon ham muzokaralarning birinchi bosqichida ish tartibi borasida kelishib olinganini aytadi. Taliban guruhining Duhadagi Qatardagi siyosiy daftari boshlig'i Mulla Abdulg'ani birodar bir guruh hayat bilan Pokiston rasmiylari bilan uchrash maqsadida Islomobodga safar qilgan. Talibonning Qatardagi siyosiy daftari so'zchisi Muhammad Naimning aytishicha, Pokiston bosh vaziri va tashqi ishlar vaziri bilan Mulla birodar va u bilan hamrohlik qilayotgan hayat uchrashishi kutiladi.